Minecraft, lekin ukam bilan алмазный топ o'yinini o'ynaymiz. Короче, biz o'z joyimizni egallab oldik. Tayyormisan, Zohirbek? Да, tayyorman. Давай, ketdik. Короче, hozir ichkariga kiramiz va narsalarni hammasini olib va narsalaring bilan tanishib ol и kravatingga spawn point urib qo'y. И bu yoqda bizga kerakli bo'ladigan hamma narsalar bor mana, короче, bu yerda kamonlar или ovqatdan ham uncha ko'p olmaymiz va bizga bu kerak bo'ladi ikkita ortiqchasi bilan и mana bu ukamga xalaqit berishga и потом bu yoqda qilich, bu yoqda топор, mana bunaqa narsalarni olib qo'yaveramiz. Ну, qolganlari turib tursin. Mana bu yerda уже yashirishni boshladingmi? Да, boshladim. Ну, qarashga yo'q, lekin o'zing любой joyga yashirsang bo'ladi. Bir birimizga qarash yo'q, lekin qaramasdan turib o'zing любой joyga bekitsang ham bo'laveradi. Opa, bundoq qilamiz. Opa, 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 opa. Hozir shop shop bobolarim deymiz va yomg'ir o'zidan o'zi tinib qoladi. Ё-моё! Ну, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Eng qizig'ini aytaymi? Man. Ha. Shuncha yo'l qarshi kelimga qarasam, алмаз im olmadim. Короче, man уже алмаз imni bekitib bo'ldim va san tayyor bo'lganingdan keyin hujumga o'tamiz. Bir-birimizga hujum qilsak bo'ladi. Eng qiziqini aytaymi? A? Eng qizig'ini aytaymi? Bizada bloklar yo'q, o'shaning uchun o'zing tomondan bir-birimizni joyimizga o'tish uchun bloklar olasan. Tushundingmi? Mana man уже mana bu chekkadan blok olishni boshlayapman. Импортный бомж to'g'ri ekan, лопатка bermabsiz. Oh shit. Лопатка ni uningda bor. Sandig'ingda bor. Bo'ldi, уже pastga tushib ketdim. Короче, bizada ozgina problemalar bo'ldi, и problemalarni hal qilib oldik. Agarda bu videodan 5000 tadan ko'p obunachi keladigan bo'lsa, ikkinchi qismini olamiz. Прям ikkinchi qismi bomba bo'ladi. Bundanda uzunroq или bundanda qiziqroq modlar qo'shamiz. TNT mod, Har xil modlar qo'shamiz. Да, har xil modlar.